Tunov kuni televizorda bir ijtimoiy reklamaga ko'zim tushib qoldi. Juda muhim reklama. Shu qadar muhimki, uni to'laligicha eshittirish ortiqchalik qilmaydi. Odam savdosiga qarshi kurashish bo'yicha Respublika idoralararo komissiyasi ogohlantiradi. Xorijiy davlatlarda ish taklif qilayotgan firma yoki shaxsga rozilik berishdan oldin uning faoliyati qonuniyligiga ishonch hosil qiling. Ishga borayotgan davlatning qonunchiligi bilan albatta tanishing. Tanlangan yo'lingiz to'g'ri ekanligiga, sizni xorijga yuborayotgan idorada qonuniy asoslar mavjudligiga ishonch hosil qiling. Yodingizda bo'lsin. Hech qachon va hech kimga shaxsingizni tasdiqlovchi hujjatlaringizni bermang. Agar siz chet elda og'ir vaziyatga tushib qolsangiz, O'zbekiston Respublikasi elchixonasi yoki konsullik idorasiga murojaat qiling. Hushyor bo'ling. Chet elda pul topaman deb qul bo'lib qolmang. Agar siz odam savdosi jinoyatidan jabrlangan bo'lsangiz, zudlik bilan huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qiling. Prezidentimiz tashabbuslari bilan jahon standartlariga mos mustaqil davlatlar hamdo'stligi orasida yagona bo'lgan odam savdosi jabri deydalarga yordam ko'rsatish bo'yicha Respublika reabilitatsiya markazi Toshkent shahrida barpo etilgan. Ushbu markaz sizga tibbiy, psixologik, ijtimoiy, yuridik va boshqa yordam ko'rsatadi. Sizning ko'rsatmalaringiz va shaxsingiz sir saqlanadi. Reabilitatsiya markazi telefon raqamlari 277-65-38, 277-65-83. Sizning huquq va qonuniy manfaatlaringiz himoya qilinadi. O'zbekiston telekanalida namoyish qilib turiladigan ijtimoiy reklama edi. Televizor eshittirishi doirasida reklamada tilga olingan reabilitatsiya markazi faoliyati to'g'risida hikoya qilib bermoqchi bo'lib, e'lon qilingan ikkala telefonga kamida 10 martadan qo'ng'iroq qildik. Birov ko'tarmadi. Balki Toshkentdan qilishsa olishar go'shakni dedik-da, inson huquqlari ezgulik jamiyati vakili, mustaqil jurnalist Abdurahmon Tashanovni yordamga chaqirdik. Abdurahmon reabilitatsiya markazi bilan bog'lanib tursin, biz boshqa ish qilamiz. Ijtimoiy reklamada mana bu gap ham bor edi. Agar siz chet elda og'ir vaziyatga tushib qolsangiz, O'zbekiston Respublikasi elchixonasi yoki konsullik idorasiga murojaat qiling. Bu tavsiyadan kelib chiqib, elchixonalar va konsulliklar bilan bog'lanishga qaror qildik. Qaysinisidan boshlasak ekan? Odam savdosi qurbonlariga yordam ko'rsatishga bel bog'lagan istiqbolli avlod nodavlat tashkilotining o'zini tanishtirmagan xodimiga ko'ra, bilan Qozog'istonda ko'proq aldanishyapti, ko'p qizlar Tailandda, Malayziyada aldanishyapti, Birlashgan Arab Amirliklarida juda ko'p qizlar, Turkiyada qizlar ko'p, masalan, boshqa davlat, Rossiya bilan Qozog'istonda asosan erkaklar aldanishyapti. O'zbekistonning nodavlat tashkiloti vakili tilga olgan mamlakatlardagi elchixonalari va konsulxonalari bilan bog'lanishga urindik. Lekin ularning saytlarida e'lon qilingan nomerlari bo'yicha yetib borgan telefon chaqiriqlarimiz mutlaqo javobsiz qolaverdi. Va taxmin qildikki, o'zbeklarning bu mamlakatlarda odam savdosi qurboni bo'lishiga telefon aybdor. Faqat birgina idora, Turkiyadagi konsullik javob berdi. Javob berdi-yu, mana o'zingiz eshiting. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu O'zbekistonni Turkiyadagi elchixonasimi? Elchixona Anqarada joylashgan, bu bosh konsulxona. Ha, bosh konsul, yo'q, bosh konsulxonasi o'zi aslida shu kerak edi. Men radiodan telefon qilyapman, Ozodlik radiosidan. Odam savdosiga qarshi kurash masalalari bo'yicha bir eshittirish qilyatuvdik. Toshkentda reabilitatsiya markazi ochilgan to'g'risida O'zbekiston televideniyasida reklama ketyapti va reklamada elchixonalarga, konsulliklarga murojaat qilish mumkinligi aytilganda, shuning uchun sizlarda shu keyingi bir yil ichida shunaqa odam savdosi qurbonlari sizlarga murojaat qilgan hollari bo'ldimi, yo'qmi? Alo. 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 Qarang, men so'rayveribman, ko'ngli ketib qolganini bilmay. Telefonning ko'nglini aytayapman. Qaysi o'zbek amaldori muxbir bilan gaplashibdiki, Turkiyadagi konsul gaplashsin.
Balki men noto'g'ri ish tutgandirman. Darhol o'zimni odam savdosi qurboni deb tanishtirsam, balki konsul gaplasharmidi? Bu savol javobsiz qolaveradigan bo'ldi, chunki keyingi qo'ng'iroqlarimizdan ish chiqmadi. Telefon go'shagini ko'tarmay qo'yishdi. Har holda Turkiyadagi konsul odam savdosi qurboniga yordam berishi mumkin degan zaifgina umid qoldi. Hech yo'q bir marta telefonni ko'tardi-ku. Boshqalarchi? Ular mutlaqo javob bermadi-ku. Muxbirning 5-10 marta telefon qilib bog'lana olmagani elchixonalar va konsulliklar ishlamayapti degani emas albatta. Shuning uchun o'zbekistonlik mehnat muhojirlarining mutlaq ko'pchiligi boradigan Rossiyadagi elchixona to'g'risida o'zbekistonlik vatandoshlari himoyasi bilan shug'ullanuvchi Bahrom Hamroyev bilan gaplashdik. O'zbekiston elchixonasi O'zbekiston fuqarolariga zudlik bilan yordam bergan joylari bor, misol o'shalar har holda O'zbekiston hukumatining bir qaysidir ma'muriy bir rahbariyatga aloqasi bor, yaqin bo'lgan odamlarga albatta O'zbekiston elchixonasi yordam bergan. Social reklamadan, ijtimoiy reklamadan kelib chiqib sizdan so'rayapman-da. Mana aytaylik, bo'pti, Chelyabinsk bo'lmasin, shu Moskvaning o'zida bir huquqi toptalgan, majbur ishlab turilgan odam o'zbekistonlik, shundoq ishlab turgan joyidan majbur qochib chiqib elchixonaga murojaat qilsa, konsul bilan uchrashishi mumkinmi? Oddiy ishchi yigit murojaat qilsa, qabul qiladimi? Albatta, bu oddiy yigit o'sha ishxonasidan qullikda saqlanib turgan o'zbek yugurib qochib O'zbekiston elchixonasiga borsa, birinchidan o'sha elchixonaga kira olmaydi. Bugungi kungacha, hozirgi vaqtgacha shundoq. Endi ertaga o'zgarib qolsa bilmadim, lekin bugungi kungacha biron bir xuddi shunaqa holatda juda eng ko'p O'zbekiston grajdanlari, O'zbekiston fuqarolari, o'zbeklar asosan xuddi shunaqa holatga ko'p tushadigan asosan O'zbekiston grajdanlari, lekin men bir ko'rmadim. Tezlik bilan borib, aynan shu kunning o'zida qandaydir bir yordam, hatto o'sha psixologik yordamlar berishdan to o'sha hujjatlarni qilib berish, ya'ni umuman O'zbekiston o'zbeklarni hayotiga aloqasi bor narsani O'zbekiston elchixonasi zudlik bilan yechib bergan emas. Rossiyada yurgan o'zbekistonliklarni himoyalash bilan professional tarzda shug'ullanadigan Bahrom Hamroyev gaplariga dalil sifatida konkret misollarni ham keltirdi, lekin vaqt zikligi uchungina ularni eshitirishga qo'ymayapmiz. Rossiyada yurgan ko'pchilik boshiga ish tushganda elchixonaga murojaat qilish mumkinligini xayoliga ham keltirmaydi. Moskvadagi qurilish tashkilotlaridan birida ishlab 3 oydan beri maoshini ola olmayotgan 52 yashar Akramjon bilan suhbatni tinglang. 3 oydan oshdi problemingiz hal bo'lmayotganiga. 3 oydan oshdi. Mana ozodlikka murojaat qildingiz. Yana kimlarga murojaat qildingiz? Endi boshqa bir nimaga chiqa olmadik, chunki baribir bizda hech qanday bir imkoniyat yo'q edi bu yerda u pulni olishga. Shunga bir bizani respublikamiz tomonidan qandaydir mana shu bizani ishlayotgan nimalarga bir qandaydir bir yordam ko'rsatadigan yo bir shartnoma asosiga ishga nima qiladigan bir tashkilotcha bo'lganda edi. Unda haqimizni talab qilib olsak bo'lardi. Hozir bilmadim lekin. Mana O'zbekiston fuqarosisiz, a? O'zbekistonning Moskvada elchixonasi bor. Nima uchun elchixonaga murojaat qilmadingiz yoki xayolingizga kelmadimi? Nima desam, endi baribir biz u yerga shartnoma asosiga ishga kirmagandik-da, baribir u yerga borganimizda ham xuddi shunaqa holat kuzatilarmidi? Shuning uchun ham ikkilandim men. U yerga baribir bizga shartnoma qanaqadir bir dokument ko'rsatish kerak bo'ladi-da. Yo, O'zbekiston televideniyasida reklama qilishyapti-da, shunaqa bir aldanib qolgan bo'lsangiz elchixonaga murojaat qilinglar degan reklama ketyapti. Demak, bemalol borsangiz bo'laveradi. Bilmadim endi. Men bundan bexabar edim. Agar elchixonani bunga bevosita yordam qiladigan imkoniyati bo'lsa, albatta men boraman. U yerga ham nima qilaman? O'zingiz necha yildan beri Rossiyada yuribsiz? Men anchadan beri kelib ketaman. Hozir bir 96-chi yillardan beri kelib, yozgi sezonga ishlab, keyin O'zbekistonga qaytaman. Agar O'zbekistonning Moskvadagi konsulligi Akramjonning murojaatini kutib o'tirmay, unga va uning sheriklariga yordam bermoqchi bo'lsa, telefonini ozodlikdan olishi mumkin. Yana ijtimoiy reklamaga qaytamiz. Unda odam savdosi qurbonlari uchun reabilitatsiya markazi to'g'risida so'z borgani esingizdadir. Prezidentimiz tashabbuslari bilan jahon standartlariga mos mustaqil davlatlar hamdo'stligi orasida yagona bo'lgan
odam savdosi jabrdiydalarga yordam ko'rsatish bo'yicha Respublika reabilitatsiya markazi Toshkent shahrida barpo etilgan. Ushbu markaz sizga tibbiy, psixologik, ijtimoiy, yuridik va boshqa yordam ko'rsatadi. Sizning ko'rsatmalaringiz va shaxsingiz sir saqlanadi. Reabilitatsiya markazi telefon raqamlari 277-65-38, 277-65-83. Aytilgan raqamlarni kamida 10 martadan terganimizni, biroq javob bermaganini, shundan so'ng markaz bilan bog'lanishni inson huquqlari ezgulik jamiyati vakili, mustaqil jurnalist Abdurahmon Tashanovdan iltimos qilganimizni boya aytgan edik. Iltimos qilgan vaqtimizdan 4 soat o'tkazib, Abdurahmon bilan yana bog'landik. Reabilitatsiya markaziga telefon qildingizmi, bog'lana oldingizmi iltimosim? Iltimos qildim boya sizdan. Albatta, o'sha odam savdosiga qarshi o'sha reabilitatsiya markazini mana o'sha televizorda reklama qilinayotgan ikkita telefon raqamiga mana kun davomida to'liq qo'ng'iroq qildim, lekin nimagadir u yerda hech kim javob bermayapti. Inson huquqlari himoyasi bilan shug'ullanasiz, u reabilitatsiya markazi ham ochilganiga ancha bo'lgandir. Borib ko'rganmisiz o'sha markazni? Shaxsan o'zim borib ko'rganim yo'q, lekin o'sha reabilitatsiya markaziga bevosita borib, undan hali huquqiy yordam olgan, psixologik yordam olgan, tibbiy yordam olgan fuqarolar haqiqatan bizga kelishgan. U yerda ularni aytishi bo'yicha sharoitlar unchalik yomon emas, lekin aytishlari bo'yicha mutaxassislar kam, ya'ni psixolog mutaxassislar, tibbiy mutaxassislar ko'p yetishmas ekan, lekin uni o'sha binosini juda ham muhtasham, o'sha zamonaviy talablar darajasida qurilgan deyishadi. O'sha markazda bo'lganlar, o'sha markazning yordamini olganlar bilan shaxsan gaplashgan ekansiz, nima deyishgan ular bu markaz haqida? U yerda o'zlarini yaxshi kutib olishgan, odam savdosi qurbonlari sifatida huquqni muhofaza qilish organlarini tavsiyalari va ularning qarorlari bilan borishgan. Shuning uchun balki ular yaxshi kutib olishgandir, lekin bevosita masalan jabrlanuvchi bo'la turib huquq muhofaza qilish organlarini o'zi emas, balki masalan shaxsan o'zining tashabbusi bilan borgan odamlar bilan gaplashganim yo'q, lekin voqea bo'lgan, ya'ni ko'pchilik Turkiyadan odam savdosi qurbon sifatida qaytarib kelingan va ularni ko'pchiligi ana shu reabilitatsiya markazida yotqizilgan. O'shalarning gaplari bo'yicha u yerda hamma sharoitlar yaxshi, lekin hali yuqorida aytganimdek mutaxassislar kamroq yetishmaydi. Inson huquqlari ezgulik jamiyati vakili mustaqil jurnalist Abdurahmon Tashanov edi. Xullas, O'zbekiston telekanali odam savdosi qurboni bo'lib qolishdan ogohlantiruvchi ijtimoiy reklamani namoyish qilish bilan savobcha ishlayapti. Birgina kamchilik bor. Elchixona va konsulliklar telefonlari hamda reabilitatsiya markazi telefonlari sozlab qo'yilsa bo'ldi. Olam Guliston. Olam Guliston. Olam Guliston.